o't qopidagi toshni tushirishni eritib tushirishni istaysizmi? Aytaymi? Ya'ni zaradondagi toshni. Hali aytilmagan narsani aytaman. Konkretni tushiradigan narsani aytaman. Masalan, nima uchun tovuqlar tosh yeydi-yu, hech balo urmaydi ularga? Aytingchi. Chunki ulardagi o't qopidagi suyuqlik har qanday toshni eritadi. Tushundingizmi? O'sha tovuqni svejiy, yangi so'yilgandi, o't qopini olasizlarda shpritz bilan tortib olasiz. Shpritz bilan tortib olib, bo'lkan on borku, buxonka. Mana shunday dumaloq yasaysiz. 10 dona yasaysiz. 1 kunlik doza 10 dona. Ichiga 2 tomchi tovuqni o't qopini quyib yopishtirib olasiz. 10 dona, ha? Tushundingizmi? Taqladingizmi? 1 kunda har ertalabdan boshlaysiz. Har 2 soatda tayyorlab turasiz. 1 donadan. Tushundingizmi? Bitta o't qopi sizga, tovuqni o't qopi 2 kun yetadi. 1 oy qilishingiz kerak. Nechta bo'ladi? 15 ta bo'ladi. O't qopi kattaroq bo'lsa yaxshi. Arriq tovuqlarni o't qopi katta bo'ladi. Oling, tovuqni yeng, o't qopini ish. 1 oydan keyin sizda o't qopida tosh qolmaydi, xudo xolasi.